Surxondaryo viloyatida yoshlarni IT sohasida o'qitish, xizmatlar hajmini oshirishga qaratilgan 12 ta yo'nalishdagi chora-tadbirlar rejasi belgilangan. Shu asosda yoshlarni dasturchi frilanserlikka o'qitish bo'yicha saralash jarayonlari boshlandi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, joriy yil yakuniga qadar Surxondaryo viloyatida Raqamli texnologiyalar vazirligi bilan hamkorlikda IT Park filiali va IT Park akademiyasining zamonaviy binosi quriladi va jihozlanadi. Bu majmuada yiliga 250-300 nafar yosh dasturchilarni tayyorlash imkoniyati yuzaga keladi. Kuni kecha poytaxtlik mutaxassislari tomonidan axborot texnologiyalari bo'yicha qiziqishi bor iqtidorli yoshlar ishtirokida saralash test sinovlari o'tkazildi. Surxondaryo viloyatiga kelib, hozirgi kunda 600 nafar bolalarni qamrab olgan test sinovlarini o'tkazishga erishdik bugungi kun. Test natijalari tahliliga ko'ra, biz shuni ko'rib turibmizki, Surxondaryoda juda ham ko'p iqtidorli yoshlar borligini va ular bilimga juda ham chanqoq bo'lib, ertaga axborot texnologiya va IT yo'nalishida juda ham katta yutuqlarga erishishi mumkinligiga guvoh bo'lib turibmiz. Test natijalaridan keyin 9 oylik o'quv kursimizga olib, bootcamp shaklida o'tkazib, kuniga 4 soatdan 5 soatgacha ularga dars o'tamiz. Asosiy maqsadimiz o'zimizni jamoaga ko'proq odamni jalb qilib, juda ham katta yutuqlarga erishish. 2022 yilda 200 ming AQSh dollarlik IT mahsulotlarimizni eksport qilgan bo'lsak, 2023 yilda bu natijalarni 2 barobarga, ya'ni 500 ming dollarga yetkazish niyatlarimiz bor. Xalqaro darajadagi IT mutaxassislari bilan hamkorlikda tayyorlanadigan 140 nafar frilanserlar tomonidan bir oyda 600-800 AQSh dollari va undan ortiq mablag' ishlab topish imkoniyati yaratilmoqda. IT xizmatlar eksport hajmi 2023 yil yakunida 1 million AQSh dollariga, 2024 yilda esa 5 million AQSh dollari yetkaziladi. Joriy yil yakuniga qadar Boysun, Sariosiyo, Sho'rchi tumanlari hamda Termiz shahrida jami 5 ta masofaviy xizmatlar eksporti markazlari tashkil